Ha, sizlar yemaysizlarmi? Bugundan suvli diyetadamiz, Ozodjon. Qarsillamay ye. Ha, uni diyeta uxla, lekin siz uxlamadingizmi? Jim kelin uxlayapti. Ha, xavotirlanmang. Keliningiz ham diyetani uxlatib qo'ygani o'zi ana. Assalomu alaykum, akajon. Voy, voy. Ona, Voy. tarozi turinglar ham, balkim ozgandirsizlar. Hey, tarozi. Tarozi, tarozi. Ha, qayerga ketdingizlar? 10 ming qadam yurgani. Bolam mand qilibdilarmi? O'shanga ketyapsizlarmi? Mahallada yuramiz, Ozod. Baribir. O'shani ayting. Ha, ona, mana shu yergacha 10 ming qadam ekanmi? Ha, Ozodjon qiziq tema ekan, ozginaga o'tirdik qo'shnilar bilan. Bor, bor, bor. Voy, kelinim bilan Tursunboyeva suvli diyeta qildik. 10 ming qadam yurdik. Hech narsa yordam bermayapti. Oxiri siz tavsiya qilishdi. Ozish uchunchi aslida och qolish shart emas. Ozish uchun uy sharoitida ham ovqatlanib bemalol vazn tashlasa bo'ladi va eng muhimi, ozishdan oldin, diyeta boshlashdan oldin taroziga chiqish shart. Voy, Tursunboyeva, rahmat. Kelinim zo'r ozadigan bo'ldi. Kursingizga qo'shib qo'yaman. O'zingiz ham qo'shib oling. Yo'q, yo'q, men yaxshiman. Bo'ldi, ketib turing. Xo'p, akajon. Endi siz Qarab turing, qarab turing. Xo'p, akajon.